Assalomu alaykum do'stlar, tuzingmisizlar, hammanglar sog'liklar yaxshimi? Bishkekdan gapiramiz ham, ko'rsatamiz ham. James Bond Instagram varaqchasidan sizlar bilan men Jamshidbek O'rmonov. Biz hozir Jannat Regency dam olish kompleksidamiz. Boya aytganimizdek siyosiy ish chora bilan kelganmiz, tadbir bilan. Hozir ichkaridan ozgina Jannat kompleksini olishga harakat qilaman. Mana xavfsizlik nimasi, mana ajoyib, hamma yo'q zo'r, ajoyib dam olish maskani Jannat Regency juda ajoyib ekan. Yangi yil yaqin, mana do'stimiz ham o'tiribdi. Yangi yil yaqin ancha zo'r bezatilgan. Bosaylik bu tarafga. Hozir men sizlarni ajoyib zot bilan tanishtiraman.